بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد صحابلار حيات حقدا بوليكن درسمز الله سبحانه وتعالى دان ياردم سورة دوام يترامز الله تعالى درسلارمز وز داوملي ومنفعتلي قيام بوسن نابتدگي قصامز قهرمان تارحتگي ألوغ صحابلاردن بيتاس عبد الرحمن ابن عوف رضي الله عنه حقدا رسول صلى الله عليه وسلم عبد الرحمن ابن عوف حقدا شندي دعا قلدي كي Barakallohu laka fima a'toyt va barakallohu laka fima amsakt. Olib kelgan narsingda Alloh senga baraka bersin va olib qolgan narsingda ham Alloh senga baraka bersin deb turib duo qilgan edi. Mana shu duoga Abdurahmon ibn Auf musharraf bo'lgan. Bu kishi islomga avvalgi kirgan 8 kishini bittasi va hayot holatda jannat bilan xushxabarlantirilgan 10 tasini bittasi va Umar radhiyallohu anhu dan keyin xalifalikni saylash kunida 6 ta shura ashoblaridan bittasi bo'ladi. Va hamda Rasul sallallohu alayhi va sallam tirik bo'la turib fatvo berishlik sharafiga ega bo'lgan kishilardan bittasi bo'ladi bu kishi. Qani Rasululloh tirik bo'lib turib fatvo bergan. Tirik bo'lib turib fatvo bergan. Ya'ni biz yana bir narsani bilishimiz kerakki, har bitta kishiga bir narsa, bir qobiliyat beriladi. Mana shu qobiliyat, misol uchun bir kishi masalan, mol va dunyo topishga yaxshiroq bo'lish mumkin. Ba'zi kishilar boshqa narsaga yaxshiroq bo'ladi. Har bir kishi ana shu qobiliyatidan so'raladi. Shuning uchun ham mana shu narsani inson muhim deb turib bilish kerak. Mana bu kishilarga Alloh taolo komil qilib qo'yganida mana bu sahobalarni. Lekin mol va dunyo tarafidan nihoyatda haqiqiy qobiliyat bergan edi. Uni qissamizni davomida bilib olasiz. Va bu kishini ismi jahiliyatda Abdi Amr bo'lgan, ya'ni Amrni quli deb turib nomlangan, bunaqa ism joiz bo'lmagan. Shuning uchun musulmon bo'lgan paytda Rasul sallallohu alayhi va sallam Abdurahmon deb turib o'zgartirib qo'yadi. Demak, bizning qissamizning qahramoni Abdurahmon ibn Auf radhiyallohu anhu haqida. Abdurahmon ibn Auf Rasul sallallohu alayhi va sallam Darul Arqomga kirishidan oldin musulmon bo'ladi. Darul Arqomda biz bilamizki, bu Makka diyorida bo'lgan, Rasul sallallohu alayhi va sallam islomga da'vat qilib turgan paytda mana shu yerga kirib olgan. Chunki bu Quraysh mushriklari katta bir aziyatlar bergan. Mana shu yerga Rasul sallallohu alayhi va sallam kirishidan oldin musulmon bo'lgan, mana shu islomi Abu Bakr radhiyallohu anhu ning islomidan 2 kundan keyin bo'lgan. Abu Bakr radhiyallohu anhu musulmon bo'lganiga bo'lgandan keyin 2 kundan keyin Abdurahmon ibn Auf musulmon bo'lgan. Undan keyin Alloh taoloning yo'lida nihoyatda qattiq azoblarga duchor bo'ladi bu kishi. Xuddi qolgan musulmonlar shunday azobga duchor bo'lgandek. Quraysh qancha aziyat beradi. Mana shu aziyatda bu kishi ham sabr qiladi, qolgan musulmonlar ham sabr qilib turib beradi. Bu kishi ham sobit turadi, hammalari sobit turadi. Sodiq bo'lishadi, qolganlar ham sodiq bo'ladi. Undan keyin hijratga izn beriladi. Bu kishi Efiopiyaga, ya'ni Habastonga hijrat qilishlikka birinchi saylangan kishilardan bo'lib, xuddi qolgan musulmonlar hijrat qilgandek, bu kishi ham mana shu kichkina hijrat bo'ladi, shunday hijrat qilib chiqib ketishadi. Undan keyin bir yo'li katta hijrat bo'ladiki, Rasul sallallohu alayhi va sallamga va ashoblarga Madinaga hijrat qilishga izn berilgan paytda muhojirlarni birinchi qatorida Alloh va Rasul uchun hijrat qilgan kishilarni ichida bizning qissamizning qahramoni Abdurahmon ibn Auf bor edi. Undan keyin mana shu Madinaga kelib joylashilgan paytda Rasul sallallohu alayhi va sallam muhojir va ansorlarning o'rtasini aka-uka tutuntira boshladi. Abdurahmon bilan Sa'd ibn Robi al-Ansoriy degan kishining o'rtasini aka-uka qilib qo'ydi. Shunda Sa'd o'zini birodari Abdurahmon ibn Afga aytdiki, "Ey birodar," dedi. "Men mana shu Madinani ichida, Madina ahlini ichida eng bir moli dunyosi ko'p bo'lgan kishiman. Menda ikkita bog'im bor, ikki ayolim bor. Qara qaysi bog'im senga manzur bo'lsa, senga yoqadigan bo'lsa, ana shu bog'imni senga bo'shatib beraman. Qaysi bir ayollarim qara, senga yoqadigan bo'lsa bittasini taloq qilib yuboraman," dedi. Qarang, mana bu gapni hozir kunda biron bir kishi ayta olmaydimi? Yo'q, bu nariyada tursin, ozgina bir miqdorda yordam ham bera olmaydi-da. Mana shunday deb turib aytdi. Lekin Abdurahmon ibn Auf mana shu yerda nima qildi? Xo'p deb turib qabul qilib olgan yeri yo'q. Balki o'zini mana shu birodariga aytdiki, "Alloh taolo ahlingda va molingda senga baraka bersin," dedi. "Lekin menga bozorni ko'rsatib yubor, o'zim ish qilaman," dedi. "Xo'p, mayli," deb bozorni ko'rsatib yubordi. Keyin bu kishi chiqib tijorat qila boshladi. Sotib olib, sota boshlab, bir qancha muddatning ichida bir ayolga mahriga yetadigan darajada mol va dunyo jamlatda darhol nima qildi? Uylanib oldi. Shundan keyin bir qancha muddatdan keyin Rasul sallallohu alayhi va sallamning oldiga yasan tusan qilgan holatda shunday xushbo'ylarni sepib keldi. Rasul sallallohu alayhi va sallam ko'rib ajablanib, "Bu nimasi?" dedi. Shunda "Uylandim," dedi. "Uylandingmi?"
deb Rasul sallallohu alayhi vasallam ajablandi. Qani uylanibdi Rasulullohga aytmagan. Ha, haqiqatda u sahobalarda ishi ya'ni oddiy bo'lgan. Bu uylanish degani butun bir dunyoga jar solish degani emas albatta. Ya'ni oddiy holatda bo'lganda bu narsa. Uylandim dedi. Nima berding mahrga dedi. Nima berding mahrga degandan keyin Rasul sallallohu alayhi vasallamga aytdiki, bir dana misqolichali tillo berdim deb turib aytadi. Shunda Rasul sallallohu alayhi vasallam Alloh taolo seni molingda senga baraka bersin. Endi bir qo'y bilan bo'lsa ham valima qilib qo'ygin deb turib aytgan. Abdurahmon ibn Avfga dunyo shunday yopirilib keldi. Shu kishi aytadiki, qaysi bir toshni ko'tarsam, yo tagidan tilla yoki bir kumush chiqishiga shunday kutib turardim dedi. Ya'ni shu darajada bo'lib qolganda shu tilla yoki kumush chiqib qolardi ekan. Undan keyin bu kishilar faqat mol-u dunyo tarafidan berilmagan edi. Aytdi-ku, komil bo'lgan bu kishi. Mana bunday kishilar mana tarixda o'tgan sahobalar o'zi bir mukammal odam bo'lgan. Mana shularga haqiqatda biz ergashlikka harakat qilishimiz kerak bo'lgan kishilardan bittasi. Badr kunida, Badr jangida Abdurahmon ibn Auf radhiyallohu anhu qattiq jihad qildi. Allohni dushmani bo'lgan Umayr ibn Usmon ibn Ka'b at-Taymiy degan kishini o'ldiradi. Undan keyin Uhud jangi boshlanadi. Uhud jangida butun musulmonlarda qadami larzaga kelgan paytda Rasulullah o'ldi degan xabar tarqab, hamma tum taraqay bo'lib parokanda bo'lgan paytda bu kishi sobit turib beradi. Jangdan chiqqan paytda 20 dan ortiq jarohatlari bo'ladi. Ba'zi jarohatlari shu darajada katta bo'ladiki, shunday qo'lingizni sosiz, qo'lingiz sig'adigan darajada bo'ladi. Lekin Abdurahmon ibn Avfni mana bu nafsi bilan bo'lgan jihad edi. Lekin moli dunyosi bilan bo'lgan jihadga taqqoslaydigan bo'lsak, bu nafsi bilan bo'lgan jihad arzimas bo'lib qoladi. Mana bir kun Rasul sallallohu alayhi vasallam bir qo'shinni tayyorlamoqchi bo'ladi, lekin tuzi quruq qo'shinni tayyorlagani, ya'ni bir kichkina sariyani, poyloqcha guruhda bu. Bir katta janglardan oldin mana shunaqa kichkina sariyalarni Rasululloh chiqarib turardi. Ularni chiqargani u bu narsa topolmay qoldi. Shunda sahobalarga sadaqa qilinglar, men bir qo'shin chiqarmoqchiman dedi. Abdurahmon ibn Auf darhol mana shu gapni tushunib, darhol uyiga borib, darhol qaytib kelib, keyin Rasulullohga aytdi: "Ya Rasululloh, menda 4000 bor" dedi. 2000ini olib keldim. 2000ini ahli ayolimga tashlab keldim dedi. Shunda Rasul sallallohu alayhi vasallam biz yuqorida aytib o'tgan yerimizni aytdiki, Alloh taolo olib kelgan narsangda senga baraka bersin va olib qolgan narsangda ham Alloh taolo senga baraka bersin deb turib aytdi. Mana bu Rasul sallallohu alayhi vasallamning duosi edi. Mana bu, ya'ni bir sadaqa bergan odamga mana shunday deb duo qilishlik. Rasul sallallohu alayhi vasallam undan keyin Tabuk jangiga qasd qildi. Keyinchalik, ya'ni mana shu Tabuk jangi bo'lgan, mana bu jang Rasul sallallohu alayhi vasallamda oxirgi janglari bo'ladi. Insonlar mana shu paytda mol-u dunyoga nihoyatda muhtoj bo'lgan. Bu muhtojligi kishilarga bo'lgan muhtojlikdan kam bo'lmagan. Chunki Rum qo'shini adadlari ham ko'p edi va tayyorgarligi ham nihoyatda qattiq edi. Ko'p edi Rum qo'shini. 200 ming bo'lgan deb turib, masalan, oldingi darslarimizda ham aytganmiz. Madinadagi mana shu yil nihoyatda ocharchilik yili bo'lgan. Safar uzun bo'lgan, oziq-ovqat nihoyatda kam edi. Karvonlar, tuyalar nihoyatda oz edi. Mu'minlarda ba'zilari Rasul sallallohu alayhi vasallamga shunday qiziqib, biz ham Allohni yo'lda jihad qilamiz deb, bizni ham olib keting deb turib kelgan paytda Rasul sallallohu alayhi vasallam ularga uzr aytib, sizlarni nima deb ketaman? Nima deb mindirib ketaman sizlarni? Orqalariga qaytinglar deb turib qaytkizib yorgan. Ana shu kishilar ko'zlaridan yoshlar oqqan holatida Allohning yo'lidagi jihodga chiqmaganliklari uchun o'zlari infoq qiladigan narsani topmaganligiga g'amgin bo'lib turib ko'zlaridan yoshlar oqqan holatda qaytib ketishgan. Mana bu kishilar keyinchalik yig'loqi deb turib nomlangan. Endi mana bu Rumga qarshi jihodga chiqib ketayotgan qo'shin bo'lsa, kambag'al qo'shini Jayshil Usro deb turib nomlangan. Mana shu paytda Rasul sallallohu alayhi vasallam o'zini sahobalarini Allohning yo'lida nafaqa qilishga undaydi va ajr mukofotni Allohdan talab qilishga undaydi. Musulmonlar Rasul sallallohu alayhi vasallamni bunday undovga labbay deb javob berishatda sadaqa qilishni boshlaydi. Mana shu sadaqa qilgan kishilarda oldi qatorda bizning qissamizga qahramoni Abdurahmon ibn Auf radhiyallohu anhu bor edi. Bu kishi mana shu zohotiyla 200 uqiya tilla olib keladi. Ya'ni nihoyatda katta bir miqdorda. Buni hozirgi kunda misol uchun lug'at bilan, masalan, mana shu o'qiyani biz o'lchab qaraydigan bo'lsak, bir o'qiya 200 dirhamga, ya'ni 200 nimaga gramga teng. Mana shuncha bo'lgan bir o'qiyani olib keldi. Ya'ni bu 200 bo'lgandan keyin, ya'ni nihoyatda ko'p degani. Umar ibn Xattob radhiyallohu anhu shunda Rasul sallallohu alayhi vasallamga: "Ey Rasululloh,
Abdurahmon ibn Auf men gunoh ish qil deb o'ylayman. Chunki u o'zini ahliga hech narsa tashab kelmadi dedi. Shunda Rasul sallallohu alayhi vasallam: "Ey Abdurahmon, o'zingizni oilangizga biror bir narsa tashadingizmi?" deganda ha dedi. "Men atkiganimdan ko'ra ko'proq va yaxshiroq narsani tashadim." "Nima tashadingiz? Qancha tashadingiz?" "Alloh va Rasul va'da qilgan rizq, yaxshilik va ajr mukofotlarni tashab keldim" dedi. Mana ularda iymoni mana shunday bo'lgan. Undan keyin mana shu qo'shin Tabukka otlanib chiqdi. Mana bu yerda Alloh subhanahu va taolo Abdurahmon ibn Avfni musulmonlardan birontasiga bermagan bir ikromini berdi. Mana shu ikrom qaysi deyilsa, namoz vaqti kirgan paytda Rasul sallallohu alayhi va sallam yo'q bo'lib qoldi. Shunda musulmonlarga Abdurahmon ibn Avf iymon bo'lib namoz o'qib berdi. Birinchi rakat tugar tugamas Rasul sallallohu alayhi va sallam yetib keldi. Shunda Abdurahmon ibn Avfni orqasidan namoz o'qidi. Abdurahmon ibn Avfga, ya'ni iqtido qildi. Mana bu narsa mana haqiqiy bir Allohning karomi bo'ladi. Chunki mana bu bilinki o'zi bu xalqda odamlarning ichida eng ulug' kishilar payg'ambarlar. Mana shu payg'ambarlarning ichida ulul azmlar bor, ulundan ham ulug'. Butun odamzotni qiyomatda ham mana bu dunyoda ham eng ulug' zot Rasul sallallohu alayhi va sallam qilib qo'ydi. Mana shunday Rasulullohga iymon bo'lib turib namoz o'qib berdi. Imom bo'lib turib, qarang, namozga o'tib berdi. Rasul sallallohu alayhi va sallam vafot etgan paytda Abdurahmon ibn Auf Rasulullohning ayollarining xizmatini qila boshladi. Ularda hojatlarini bajarar, ular qayerga chiqsa, ular bilan birga chiqardi, haj qilsa, ular bilan birga haj qilardi, taxtiravonlariga paranjilarni o'ragan holatda ayollarini, Rasulullohning ayollarini, ya'ni ishlarini, hojatlarini bajarib yurardi. Xohlagan yerlariga olib borardi. Mana bu ham Abdurahmon ibn Avfni bir faxrli ishlardan bittasi. Mu'minlarning onalari mana bu Rasulullohning ayollari o'zi Abdurahmon ibn Avfga ishonganligi mana bu ham o'zi katta bitta narsa. Abdurahmon ibn Avf musulmonlarga bo'lgan yaxshiligi va Rasulullohning ayollariga bo'lgan yaxshiligi shu darajaga yetdiki, bir kuni o'zini yerini 40 ming dinorga sotgan. Bir dinor o'zi hozir kunga masalan taqqos deydigan bo'lsak 200 dirham bo'l, 200 dollar bo'ladi. 200 dollar. Endi mana shu hammasi, ya'ni 40 ming bo'lgan. 40 ming qancha? 40 ming dinor. Endi tasavvur qilib qo'yaverasiz uni. Shunda mana shuni hammasini Bani Zuhro va fuqaro musulmonlarda va muhojirlarda faqirlarni o'rtasida taqsimlab bergan. Bani Zuhro bu Rasul sallallohu alayhi va sallamning ona tarafidagi qarindoshlari bo'lgan. Keyin payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamning ayollariga ham taqsimlab bergan. Shunda Oyisha onamizga Abdurahmon ibn Auf ajratib qo'ygan ulush yetib borgan paytda Oyisha onamiz aytdiki, buni kim jo'natib yubordi dedi. Abdurahmon ibn Auf deb turib aytildi. Shunda Oyisha onamiz aytdiki, Rasul sallallohu alayhi va sallam shunday deb aytgan edi, sizlarga mendan keyin faqat sabr qiluvchilargina yaxshilik qiladi, yaxshi ko'radi deb turib aytgan edi. Deb turib mana shu Rasulullohning hadisini aytib qo'ydi. Ya'ni bundan maqsad Abdurahmon ibn Auf ana shu kishilardan degan bir ma'noda aytdi. Haqiqatan ham payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamning duosi qabul bo'lgan edi. Abdurahmon ibn Avfga moli dunyosi shunday baraka berilgan edi. Bu kishining tijorati kundan kunga ortib, kundan kunga rivojlana boshladi. Karvoni bo'lsa, Madinadan Shomga, Shomdan Madinaga mana shunday borib kelib tinmay qatnardi. Madina ahliga bug'doy, un, yog', kiyim-kechak, idish-tovoqlar, xushbo'yliklar, odamlar muhtoj bo'ladigan narsani olib kelardi. Va yana ortgan narsalarni yana qaytarib, ana shu shom diyorlariga olib ketardi. U yerda yana boshqa narsalarni olib kelib, bu yerga olib kelib, ya'ni mana shunday tijorat bo'lib davom etaverardi. Bir kuni Abdurahmon ibn Avfning karvoni Madinaga keladi. U karvon 700 tuyadan tashkil topgan. Ha, haqiqatan ham 700 ta tuya. Mana shu tuyalarning ustida taomlar, matolar, odamzod muhtoj bo'lgan narsalari bor. Madinaga kirgan paytda Madina nihoyatda shovqin-suron bo'lib ketdi. Ajoyib bir g'uldir-g'uldirlagan ovozlar eshitildi. Oyisha onamiz mana bunday shovqin-suron nimasi bu dedi. Shunda Oyisha onamizga bu Abdurahmon ibn Avfning karvoni deb turib aytildi. 700 ta tuyada bug'doy, un, taomlar kelyapti dedi. Shunda Oyisha radhiyallohu anha dunyoda Alloh Abdurahmon ibn Avfga shunday bergan narsalarda baraka bersin. Oxirat savobi yana ham kattaroq bo'ladi deb turib, ya'ni oxiratga undab qo'ydi Oyisha onamiz. Tuyalar Madinaga kelib joylashidan oldin bu xabar Abdurahmon ibn Avfga, ya'ni albatta endi quloq teshik bo'lgandan keyin xabar kelaveradi. Mana shunday bo'lib Oyisha onamizning gapi tarqab-tarqab
Abdurahmon ibn Avfni qulog'iga yetar yetmas Oysha onamizga darhol keldi. Aytdiki, "Ey onajon," dedi. "Mana bu karvon, hamma yo'g'i, yuklari bo'lsin, oziq-ovqatlari, ana shu tuyalarning ustiga solinadigan paranjilari hamma yo'g'i Alloh taolaning yo'lida sadaqa, guvoh bo'ling," dedi. Qarang, mana sadaqa shunday qilib yuborgan. Endi buni tasavvur qilib qo'yasiz, hozirgi zamonga solsangiz, uni bir katta bir kamaz degan, ya'ni nimalar deysizmi, farqi yo'q. Ya'ni shu darajadagi katta narsalarni berib yuborgan. Rasul sallallohu alayhi va sallam Abdurahmon ibn Avfga bo'lgan duosi haqiqatda kundan-kunga bir barokati ortib borardi. Hattoyinki sahobalarning ichida eng boy sahoba nihoyatda moli dunyosi ko'p bo'lgan sahobalarga aylandi. Lekin Abdurahmon ibn Avf mana shuni hammasini Alloh roziligiga tikib qo'ygan edi. Ikkala qo'li bilan tinmay infoq qilardi. Ertalab, kechqurun maxfiy holatda, oshkor holatda infoq qilardi. Mana yuqoridagi qissalarimizda o'tdikki, kumushdan 40 ming dirhamini sadaqa qilganligini, keyin 40 ming dinor sadaqa qilganligini, keyin 200 uqiya tilla sadaqa qilganligini ham o'tdik. Keyin bo'lsa Alloh taolaning yo'lidagi mujohidlarga 500 ta otni bergan. Undan keyin yana boshqa bir mujohidlarga 1,5 mingta tuya bergan. Keyinchalik Abdurahmon ibn Avfga o'lim hozir bo'lgan paytda o'zini qullaridan nihoyatda ko'plarini ozod qilib yuborgan. Badr ahlidan qop ketgan har bitta sahobaga 400 dinor beringlar degan. Qarang, biz aytdik, bitta dinor o'zi 200 dollarga teng deb. Endi Badr ahlidan qolgan kishilarga qancha deyapti? 400 dinor. Bittasini 100 dollardan hisoblaydigan bo'lsangiz, nihoyatda o'zi katta narsa-da u. Bittasini 100 dollardan deb hisoblasangiz, 400 dinor bergan. Hammalariga nima qilgan, tarqatgan. Mana shu yerda bu Badrga qatnashgan kishilarda adatlari 100 tacha bor edi ana shu paytda. Undan keyin Rasul sallallohu alayhi va sallamda ayollardan har bitta ayoliga katta bir molni vasiyat qilib qoldirgan. Hatto mu'minlarning onasi Oyisha radhiyallohu anha ko'pincha duo qilib aytardiki, Alloh taolo salsabil suvi bilan Abdurahmon ibn Avfni sug'arsin derdi. Chunki sababi mana bunday infoqlarni qilib tashlagan edi. Mana shundan keyin Abdurahmon ibn Avfni moli tugadimi? Yo'q. Balki o'zini merosxo'rlariga hisoblab bo'lmaydigan darajada, sanab sanog'iga yetilmaydigan darajada ko'p moli dunyolar tashab ketgan edi. Chunki 100 ta, 1000 ta tuyani tashab ketgan edi. 100 ta oti bor edi, 3000 ta qo'y bor edi. Ayollari ana shu paytda 4 ta ayoli bor edi. Qarang, 4 ta ayoli bor, qancha bir farzandlari bor. Ana shu 4 ta ayol. Ayollarning eng ulushi oz bo'lgan kishilar mana shu merosxo'rlarning ichida o'zi ayol kishi bo'ladi. Mana shu ayol kishilarning ulushi, ya'ni 8 dan biri ajratiladi-da, 7si qoladi. Ana shu biri 4 ta ayolning o'rtasiga taqsimlab berilish kerak. Ana shu taqsimlab berilgan 4 dan biri qancha bo'ldi? 8 dan birining 4 dan birida. Ana shu har bitta ayolga 800 mingdan yetgan. 800 ming bo'lgan. Ya'ni shu dirham bo'lganmi, dinor shu darajada, ya'ni ko'p bo'lgan. Undan keyin tilla kumushlari qolgan merosxo'rlarning o'rtasida boltalar bilan chopib tarqatilgan. Hattoyinki kishilarning qo'li chopib odamlar shunday tolib ketgan. Buni hammasi nima sababdan deydigan bo'lsa, Rasul sallallohu alayhi va sallam Abdurahmon ibn Avfga shunday deb duo qilganligidan. Alloh taolo molinga baraka bersin deb duo qilganligidan. Lekin mana bu mana shuncha moli dunyo ko'p ekanligi Abdurahmon ibn Avfni aldab qo'ymadi. Bu kishini o'zgartirmadi. Bu kishini odamlar agar qullarini ichida ko'radigan bo'lsa, bu kishini ajratish olmar ekan. Qaysi o'zi Abdurahmon, qaysi qullar deykan. Mana shu darajada, ya'ni oddiy bir kamtarin yurganligi uchun. Bir kuni hayotini mana shu oxirga boyib ketgan paytlarida bu kishiga taom olib kelinadi. Bu kishi ro'zador bo'ladi. Taomga qaraydi. Aytadiki, Mus'ab ibn Umayr vafot etib ketdi. U kishi mendan yaxshi edi. Biz unga biron bir kafanni ham topolmaganmiz. Bir kafanni topganmizki, uni boshini o'rasak oyog'i ochilib qolardi, oyog'ini o'rasak boshi ochilib qolardi. Alloh taolo bizga shunday dunyodan mo'l ko'l qilib to'kib tashadi. Men qo'rqamanki, bizni savobimiz mana shu dunyoda o'tkinchi bo'lgan dunyoda o'tkinchi qilib savoblarimiz, ajr mukofotlarimiz berilib qolmayaptimikin? Mana shu holatdan qo'rqaman deb nihoyatda ho'ngirab yig'ladi, hattoyinki taomni shunday surib qo'ydi.
yemadi taomni. Bu kishi Alloh taolo mana bu kishini mana hayot holatida o'zi jannatiy qilib bo'lgan edi. Haqiqatan ham Abdurrahmon ibn Avfga jannat bo'lsin. Minglagan havaslar bo'lsinki, bu kishi Muhammad ibn Abdulloh Rasul sallallohu alayhi va sallam o'zi bu kishi sodiq bo'lgan, Alloh tomonidan rost gapiradi deb tasdiqlangan. Rasulullohning gapirgan gapi vahiy bo'lgan Rasulullohdek zot Abdurrahmon ibn Avfni tirik holatida jannat bilan xush xabar berib ketgan edi. Undan keyin Abdurrahmon ibn Avfni tobutini oxirgi joylariga Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning tog'avachchasi Sa'd ibn Abi Waqqos olib boradi. Usmon ibn Affon Zunnurayn janoza namozi o'qiydi. Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib radhiyallohu anhu bu kishini oxirgi manzillariga kuzatib qo'ygan bo'ladi va yana aytadiki: "Idhab faqat adrok tasofaha va sabaq tazayfaha yarhamukalloh." Endi manzilingizga yaxshi boring. Alloh taolo mana shu dunyoni, endi mana shu dunyoda turib sofligini siz qo'lga kiritdingiz. Soxta bo'lgan dunyodan qutilib oldingiz, ya'ni o'tib ketdingiz, o'zib ketdingiz degan bir ma'noda shunday Ali ibn Abi Talib radhiyallohu anhu shunday gaplarda aytardi. Alloh taolo sizga rahim qilsin derdi. Mana bu mana sahobalarda hayotidan bir qisqa lavha xolos o'zi aslida Alloh taolo mana bu kishilarni haqiqatan rahmatiga olgan bo'lsin. Mana bu kishilar mana sobit turib bergan kishilardan bo'ldi. Alloh taolo bizni ham mana shunday kishilardan qilsin. Vallohu alam subhanakallohumma va bihamdika la ilaha illa anta astag'firuka va atubu ilayk. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.